qadrli ko'ruvchilar, bugun Turkiyada jamhuriyat riyosati saylovi bo'lib o'tdi. Bu saylovda ikki nomzod hozirgi jamhuriyat Rajab Tayyip Erdo'g'on va Kamol Qilichdaroğlu bu saylovga kandidat bo'lib ishtirok qilgan edilar. Mana bu oqshom saylov natijasi albatta dastlabki natijasi e'lon bo'lgan. Bu natijaga ko'ra Rajab Tayyip Erdo'g'on bu saylovni yutgandir. Shu uchun bu yerda turk vatandoshlari hammasi jodalarga chiqib ushbu peruzlikni jashn olmoqdalar. Bular o'sha uchun jodalarga motorlarga minib muziklarni sharqlarni qo'yib istiqbol qilmoqdalar. Turkiya bayroqlari bilan xo'shu anana bilan raqs poykoblik bilan bu jashnni kutib olmoqdalar. Men Sanoy O'zbek Afg'onistonning Sarakul viloyatidan bo'laman. Hozirga Zaytunburni maydoniga, Adliya maydoniga Jamhur raisi Rajab Tayyip Erdo'g'onni qozonganini shu yerga qutlab turibmiz. Turkiyaning barcha viloyatlariga, ulsvonlariga, hamma joyiga shu shaklga tarafdorlari chiqib qutlab turgan Rajab Tayyip Erdo'g'onni qozongani bizlar uchun ayniqsa Afg'oniston turklari uchun va turk dunyosi uchun ko'p yaxshi bo'ldi. Turk dunyosi Afg'oniston turklari olarak boshqani Rajab Tayyip Erdo'g'onni tabriklaymiz.